Nima bo'ldi usta? Sirasi o'lcha bo'ldim. Yangalik bo'lib qo'yishimiz kerak. Aka, yengil imirsa qolsa ham bo'laveradi. Yo'q, men imirsa qilishni bilmayman. Faqat aboy qo'yishni bilaman. Ha, yo'q. Shu ishda men qilsam, aboy sizga tekin. Seriyozmi? Hadi, tekingina. Aka, mashinada kelsak bo'lar ekan. Nimaga? Biz tayyorsanga borar ekan, qo'ysak bo'lar ekan. Yana kelyaptimi? Assalomu alaykum. Bacha yaxshimisiz? Sevinaman. Aka, yengil zo'rlar ko'ringchi. Ye, 99 mingga ham bormi-ka? Usta aka, endi moy shaboylardan ko'rsating. Mana, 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 eng zo'rlari. Ye, 165 mingdan boshlanar-ku-da. Zo'ru. Aka, nima bo'ldi bo'lsa tanlayverasiz. Voy, aka. Usta bilan qana kelishdingiz? Yopishtirgan kvadratimga bersiz bo'ldi. Aboy tekin deb olib keldi, aka. Ha, shunaqa. Pochcha, ikkita aboy o'zimga oldim. Kiyo, sizga bitta iltimos bor. Aniqroq fikr. Bundan keyin ishlasangiz-chi, kvadrat yopishtirishingizni tekin qiling. Xizmatingizni men beray. Buni aboylar sotaylik. Bankrot qo'yargan odam. Nima deysiz shunga? O'ylab ko'rishim kerak. Ha, o'ylab ko'rishim, tashlab olish kerakmi? O'kay. Ha.